azizler, ot varsayan başka kılıç kılsa ham savdodayam başka joydayam yolg'on gapirmaslik kerak. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam al-kazzabu la ummati la yadkhulul jannata degan hadis bor. Shu bilan tugadi mavzu doimisi. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam kazzoblar, yolg'on gapirguvchilar mening ummatim emas dedilar. Ular jannatga kirmaydilar dedilar. Shuning uchun hazillashib bo'lsa ham yolg'on gapirmaslik kerak. Hazillashib qanaqa? Jamoat ichida o'tirib qolsa, choyxonada sirozi bittasi apanda aytib qoladi-yu, bir kuni apandi deb boshlab qoladi. Shu ham yolg'on. Shuni ham aytib bo'lmaydi. Hazirlashing. Rostakdanmi hazirlashing? Bo'lgan voqeani aytib bering. Iloj bo'lsa uni ham aytmang, bekorchiga bo'lib qoladi. Undan ko'ra bitta qorakani chaqirib turib o'zingiz kurugizga. Qorakka bitta ma'ruza qilib bering, chaqib g'aflatda qolib ketdi odamzod. Bitta joyga yomg'ir yog'maydigan bo'lsa, yer qurib hech narsa o'smay qolar ekan. Yomg'ir yog'ib tursa, sen yumshab bu narsa siz ham hamma o'sib ketib qolar ekan. Shuning uchun qalblar qatib ketdi, bitta ma'ruza qilib bering bizga. Sal qalblarimiz yumshasin deb bitta qorakani chaqirib